O'chib qolibdi-da. Boydan beri o'chuvmi? Boyni o'chdi. Qayerda? Mana bu yerga yonadi. Ha, bu yoqda o'chdimi? Ko'rib turganingizdek ventilyatorlari bor ekan, chiroqlari, kolonkalari bor ekan. Stol, stullar qo'yib olib turib, mana bunaqa joyda o'tirsanglar, dacha pachalarga qo'yib yoki hovlinglar katta bo'lsa, qo'yishga arzigulik narsa ekan. Mana metallari ham yengil, temir konstruksiyali, chirimaydi, zanglamaydigan metaldan ekan. Kimga kerak bo'lsa, mana shu do'konda bor ekan. Yana nimalar 这 ko'rsatamiz? 些也是我们的休闲的 coffee， Кофе. 休闲看书。 Ha, kofeli ichib o'tirishga. Kofe ichish, kitob o'qish. Bu narxi qanaqa? Narx o'zbek etingda siz o'zbeklik har doim narxi qiziq deng. 5 million 500 ming komplekti bu shunda, to'g'ri? Komplekt. Zo'r ekan komplekt, aka. 这个 Buchi. 这个整个乌兹别克只有我们有。 Ha, O'zbekistonda bitta. O'zbekiston faqat bitta, faqat bizda. Boshqa joyda yo'q. Электронный variant. Ha, o'ta boylarni qo'l mehnatini xohlamaganlarga-da bu Narxi qancha turadi? 85 million. 85 million. Nasib qilsin bizga ham. Ha, bu ham, короче, havo kirish uchun, boshqa qilish uchun, ha, soya tepadan ham havo kirishi uchun ekanda, bu chiroyli narsa ekan. Ha. Yana mana bular bor-ku, to'rlari. Ha. Hammasi отдельно yopiladi. Ha, alohida. Xohlasangiz, alohida. Bir tomonni yopib qo'ysa bo'ladi, xohlasa bu yoq tomonni yopib qo'ysa bo'lar ekan. Yana xohlasa to'rtini qarab birdan ham yopsa bo'ladi. Bu bizani ana o'zbeklarni tapchani bo'ladi-ku. O'shani zamonaviysi ekan, to'g'rimi? Bu yangi chiqqan zamon. Pashshaxona qilib turib, bizni narsa to'rt tortib qilardi oldin. Ha, ana shunaqa. Mana bu qarang. Yomg'ir yoqqan payt mana buni yopasiz. Ha, O'rtasiga o'tish shifrday bo'ladi-ku. Ha. Suvlar yig'ilib mana buni ichidan tushadi. 啊， Ha, yo'g'i. Ha. Chiroyli qilingan 你 ekan. 像这个伞在乌兹别克卖了很多， Ha, bunaqa Mana bu zont soyabondan o'zbekistonliklar ko'p olgan. 这一个伞 chiroyli ekan haqiqatdan ham. Ha, kattagina ekan. Ko'p olishgan bundan. Coca-Cola, pop Coca-Colanikidan ancha katta. Bemalol 4 kishi tagida o'tirsa bo'lar ekan. Ikkita stol bunaqa qo'yib qo'ysa ham, gaplashib o'tirishga soyaboni bor. Qidirayotganlar uchun bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Materiallari ham zo'r. 这 Gap 个 yo'q. 就是手动的， Mana bu qo'l bilan ishlatsa bo'ladi. Ha, bu ручной. Ручной. 这个就是手 Механический umuman joyi yo'q. Faqat tepasi механический buni. Tepasini ham qo'l bilan ishlatsa. Ha, bu yaxshi tarafi ekan. 这个乌兹别克人也特别喜欢这个颜色。 O, O'zbeklar rosa xohlaydi. mana shunaqa stullarni xohlab to'qilganda bu, to'g'rimi?